Barchaga assalomu alaykum. Gulli o'quv markazida yangilik. Gulli o'quv markazimizda hamshiralik, massaj kursimiz va arab kurslarimiz bor edi. Endilikda biologiya bilan pazandachilik kurslarimiz ham qo'shildi. Bizni 3 oylik Gulli o'quv markazimizga xush kelibsizlar. Bizda juda ham ko'p qizlar va oila uchun kerak bo'ladigan ajoyib narsalar o'rgatiladi. Bular birinchi yordam ko'rsatish, oila a'zolarida juda ham ko'p har xil holatlar bo'ladi. Bularda har bir qiz bola, ona, bo'lajak ona bu narsalarni bilish lozim. Xullas, bizni o'quv markazimizga keling, xush kelibsiz. Bizning Gulli o'quv markazimizga sizlarni taklif qilamiz. Bizda yangiliklar: oshpazlik kursimiz ham ochildi и biologiya fanimiz ham bor. Oshpazlik, mana, bilasizlar o'zlaring, hech qayerda yo'q, Sirdaryo bo'yicha bizda bor. Gulli o'quv markazi, sizlarni kutib qolamiz. Bizning kurslarimiz oliy ma'lumotli ustozlar tomonidan o'qitiladi. To'liq ma'lumotlarni quyidagi nomerlardan olishingiz mumkin. Gulli o'quv markazimizda sizlarni kutib qolamiz. Manzilimiz Pedkollej.